Siz umurtqa grijasi bilan uzoq vaqtdan beri og'riysiz. Sizga operatsiya tavsiya berishdi. Siz ikkilanyapsiz. Hozirgi tavsiyalarim aynan siz uchun. E'tibor bering. Men aytib o'tayotgan 5 ta belgining birontasi sizda kuzatilsa, jarrohlik muolajasiga shoshiling. Hech kimning gapiga quloq solmang. Ushbu belgilarni 5 dan 1 gacha sanab o'taman. Birinchi va ikkinchilar sizga juda ham muhim. Beshinchisi oyoqlardagi uvishish. Uvishish barmoqlargacha tarqalgan. Bu belgi nervlarning oziqlanishi buzilganligini bildiradi. 4-belgimiz bemorimizning oyoqning uchida turolmasligi. Bu belgi odatda L5 S1 umurtqa sohasidan chiqadigan grijada uchraydi va S1 nervimizning faoliyati buzilganligini bildiradi. 3-belgimiz bu bemorimizning tovonda turolmasligi. Bu odatda 4 va 5 bel umurtqa sohasidan paydo bo'lgan grijalarda kuzatiladi va L5 nervining faoliyati buzilganligini bildiradi. 2-belgimiz bu bemorimizning bitta oyoqda turolmasligi va o'tirgan holatda oyog'ini ko'tara olmasligi hisoblanadi. Bu belgi odatda 3-4, 2-3 va 1-2 umurtqa sohasi joylashgan bel grijalarida paydo bo'ladi. Eng oxirgi 1-belgimiz bu nervning o'ta og'ir jarohatlanganligini bildiradi va qolgan belgilarga qo'shilib kelishi mumkin. Bu belgi bemorda siydik tutilib qolishi va axlat sezmay qolishi belgisi hisoblanadi. Agar ushbu 5 ta belgi sizda kuzatilsa, grijangizdan zudlik bilan qutuling. Eslatib o'tamiz, bizlar grijani lazer endoskop yordamida xalos qilamiz. Bu amaliyot kesmasiz va bir kunda amalga oshadi.